Assalomu alaykum, qadrli grafika sohasi mutaxassislari, qiziquvchilari, umuman sohaga tegishli bo'lgan barcha-barchaga. Bizda doim misol uchun Telegram yoki umuman sotsialni saytlardan yozadi, misol uchun sizlarga shunaqa ishchi yo qanaqa misol savollar bo'ladi. Qanaqa ishchi kerak yoki qanaqa mutaxassis olasizlar o'z odatda. Endi to'g'ri har biriga yozib, qanaqa kerakligini yozuv orqali tushuntirish qiyin bo'lgani uchun hozir shunaqa taklif bilan, ya'ni bir video shaklida murojaat qilmoqchiman. Masalan, umuman ishchi vakansiyalar haqida, umuman ish o'rinlari haqida, bizga qo'yiladigan talablar qanaqa va kimgadir to'g'ri kelishi mumkin, kimgadir to'g'ri kelmasligi mumkin. U hamma o'zining tanlovi. Bizga hozirgi kunda eng kerakli mutaxassislar, animatorlar va tekst suratchilar ham bo'lyapti, juda ham kerak bo'lyapti. Umuman personaj modelchilar, furxayr, umuman har bir yo'nalish bo'yicha o'ziga yarasha nima, hamma yo'nalish bo'yicha ham bir bo'sh ish o'rin topiladi, faqat yaxshi mutaxassislar bo'lsa. Endi albatta bir asosan biz olyamizki, tayyor mutaxassislar. Masalan, uchun endi o'rganayotgan yoki o'rganmoqchi bo'lganlarda nima deydi? Albatta uni potensialiga qaraladi. Masalan, yaxshi mutaxassisligiga yoki kuchli mutaxassis bo'lib ketishiga qanaqadir ishonch hosil qiladigan darajada bir ishlar ko'rsata olsa, uni bir gaplashib o'ylab ko'rish mumkin. Lekin asosan bizda shu tayyor mutaxassislar olamiz, ko'proq animatorlar. Animatsiya yo'nalishi bizda asosan sekund bo'yicha to'lanadi, oyligi qanaqa degan savollar bo'lsa, qolgan sohalar ham qilingan ish asosida to'lanadi. Oylik degan narsa yo'q. Kelishuv qachonki ishini ko'rgandan keyin, umuman darajasini ko'rgandan keyin, sochini ishga qabul qilish qilmasligimiz keyin ko'riladi bu narsa. Umuman animatsiya sohasini masalan o'quv markazlari bitiryapti, qayerda ishlashi bilmaydiganlar yoki yana bizni studiyaga olarmikin, olmaydimikin degan fikrda ham ko'p bo'ladi. Misol uchun ishchi kerakmikin, yo'qmikin o'zi yoki o'zlarida yetarlimikin degan nimada. Shuni aytib qo'ymoqchimanki, bizni animatsiya yo'nalishi bo'yicha har doim bor animatorga ish topiladi. Shunga bemalol murojaat qilish mumkin, faqat endi ko'pincha boyagi hali shu sohaga qiziqaman, nima qilay, o'rganay, u bizda unaqa nima o'rgatadigan nimamiz yo'q, o'quv markazimiz ham yo'q, faqat tajribasi bor ishchilar bo'lsa olamiz va bizdan ko'proq shu chetga ham misol uchun ish beramiz, chet davlatlarda mutaxassislarga ham ish beriladi, ulgurmasak yo bu va o'zimizni jamoa qiladi. Shunaqa hozircha vakansiya har bir yo'nalish bo'yicha bor, faqat yaxshi mutaxassis. Endi masalan jamoani shakllantirish uchun o'sha bizni jamoada misol uchun bir qiyinchilikdan qo'rqmaydigan, misol hali nima deydi, bir oy ikki oy ozgina bir narsani o'rganib darrov o'zidan bir kuchli mutaxassis sifatida ko'rish kerak emas. Albatta sal kamtarroq bir jamoadoshlar bo'lsa, biz doim mana qilganmiz, ular eshigimiz ochiq, qabul qilamiz. Misol uchun mana shu yerda kelgan mana bizda ishlaydigan xodimlarimiz, mutaxassislarimiz bor, hammasi bir o'ziga yarasha kamtaroq yaxshi yigit qizlar. Ular bilan keyin nima deydi, jamoaviy ruh shakllanib yaxshi ishlar bo'lsa, katta proyektlarni bemalol kelishilgan holatda, bir fikr almashilgan holatda albatta qilinaveradi bu narsalar. Masalan keladigan mutaxassisdan asosan bir shu sohaga bo'lgan o'ta qiziquvchanlik va uning misol uchun darajasi, o'shani bir ko'ramiz, ishini ko'ramiz va ishini ko'rgandan keyin ma'qul kelsa albatta olamiz ishga. Shuning uchun eshigimiz ochiq, bemalol murojaat qilish mumkin. Masalan men javob bermasam menejerlarimiz javob beradi, javob beradigan mutaxassislarimiz bor, ishni jo'natamiz va undan keyin bemalol kelishi mumkin, chaqirtiriladi. Keyin rassomlar misol uchun doim kerak bo'ladi bizga, rassomlar bilan masalan personaj model yasaydigan yoki lokatsiyalar yasab beradigan mutaxassislar, yana bir bir sanayapman teksturani. Keyin asosan qanaqa programmada ishlanadi degan savollar ham bor. Unaqaga masalan modelning bo'yicha bizga ochig'i ahamiyati yo'q, qaysi programmada model yasashi muhimi, model yasash qoidasini to'g'ri bilsa. Masalan
ayrim misol uchun programmalar bo'lishi mumkin, lekin model yasash qoidasini buzgan holatda yasab juda ham xato yasalgan bo'lsa, men chiroyli bo'lsin, baribir bizga qaysidir ma'noda uncha kerak emasga o'xshab qoladi, chunki uni boshqatdan to'g'irlash kerak bo'ladi. Shu keyin rig, masalan, mayda qilinadi. Animatsiya ham asosan mayda qilinadi bizda studiyada. Keyin masalan teksturachilar qiziqayotgan bo'lishi mumkin. Teksturani ham ahamiyati yo'q, baribir ko'pincha hozir umuman O'zbekiston bo'yicha ham ko'p edi. Subpainter yoki ZBrush'da qilish mumkin. Muhimi rezultatni chiqarib bera olish bizga tekstura faylini va renderchilar. Masalan renderchilar ham doim misol uchun kerak bo'ladi. Masalan Maya'da Arnold'ni bilsin yoki Redshift'ni yoki Renderman'ni biladigan mutaxassislar bo'lsa marhamat bemalol, yoki Unreal biladigan, Unreal programmasida misol uchun video chiqarib beradigan mutaxassislar bo'lsa marhamat. Xullas bizni hozir jamoamiz va joyimiz yetarli darajada va ko'proq odam olishga nima desam xohish istagimiz bor. Faqat baribir tanlab olamiz. Chunki yaxshi biladigan mutaxassislar bo'lsa, albatta biz nechta bo'lsa ham, misol uchun shunga yarasha ish bor, shunga yarasha ish topib, bemalol katta ishlarni amalga oshira olamiz. Faqat yangi o'rganuvchilar bilan umuman boshqacha, ya'ni chunki bizga ochiqini aytganda, kelgandan keyin bir foyda bera olaman deydigan darajadagi, misol uchun yangi o'rganuvchilar bo'lsa, bir uni bir testiviy ish berib ko'rib yoki shunaqa bir sinab ko'rgan holatda uni masalan uni nima deydi ishini ko'rib shunga qarab qabul qilish yoki qilmasligimiz hal bo'ladi. Shu savollar ko'payib ketganiga men o'zim bir video shaklida qanaqa mutaxassislar qidirayotganimizda o'zim bir video shaklida murojaat qilib qo'yadigandim. Shu marhamat, agar bemalol murojaat qilishlaring mumkin, faqat shu iltimos o'zlaringni shu mutaxassisman deb hisoblasalaring bemalol qilish mumkin. Agar yo umuman bilmaydiganlar bo'lsa, yo bir joyda o'rganish kerak yoki bir qanaqadir yo'lni topish kerak, internet orqali ham o'rgansa bo'ladi, undan keyin bemalol murojaat qilish mumkin. Rahmat, sog' bo'linglar, albatta sizlarni kutamiz.